Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, начальник dan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. A unda balo bormi ko'chaga chiqib? O Peterga chiqasa, politsiya ushlab tiqib qo'yadi. A nima qilay man, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? A ota bobolarimiz shunaqa qilgan, o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir чётко bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyat shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? E? Ha. Oo. E? Ey. Tur, sharmanda qilma, tur, начальник kelyapti. Ay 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 ay. Ey, ha, nima boshlandimi? Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman man. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий, ming bo'lsin. Qornim og'riyapti, doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku.